qayerda tug'ilganimni bilmayman. 2 yoshimda ota-onam ochlikdan o'lib ketishgan. Sebzordagi bolalar uyida katta bo'ldim. Rafakni tugatganimdan keyin NKVD oliy maktabiga kirdim. Uyog'iga o'tish mumkin emas. Hamdamov. Akbar Ali Halilovich. Ha. Maluta'n çakır. Maluta! Oğul! Geç yapman! Ana buna var. Bunu turg'azib qo'ying kursant. O'rta boshi. O'zingiz yig'ishtirib olasizlar. Men hali boshqa uchastkaga borishim kerak. Boraver. Bosh, tayyormi? Tayyor. Ko'ma beringlar. Sen artilleriya qo'shinlariga o'tasan kursant. Sen bilan esa jiddiy shug'ullanamiz. O'sha general yarim yildan keyin aynan shu yerda qatl qilingandi. Keyin urushda bo'ldim. Toshkentga davlat xavfsizligi ministri buyrug'i bilan 1952-yil qaytib keldim. Frontda birga xizmat qilgan do'stim Umar Qodirovni ertasi kuniyoq toptirgan edim. U mudofaa zavodida bosh injener bo'lib ishlardi. Lekin u bilan uchrashish hozircha mumkin emas edi. Yaxshimisiz? Salom. Keling. Gulbahor qani? Yo'la. Ichkarida. Chaqiring. Bo'ldi hozir.
Gulbahor opa. Ha. U sizni kutyapti. Unga meni yo'llardi. Azob chekyaptilar ichkarida. Qayoqqa? Gulbahor yo'q. Tushundim. Juda yaxshi. Men sizga uylanaman. Ozgina kutib turishingizga to'g'ri keladi. Qancha? Bir oymi, bir yilmi? Men kutaveraman. Ko'zingizni yumib ungacha saning. Bir. Gulbahor opa. Ikki. Uch. Shoshmang. Gulbahor opa, qayerda yuribsiz? Siz ikki soatdan beri qidiraman. Tinchlikmi? Gapir, nima bo'ldi? Qaytib keldilar. Yuring. Optaga keldilar. Yuring. Kim deding? Yuring. Yuragim yorilayapti. Tinchlikmi? Qaytib ketdi. Tirik. Tushunyapsizmi? Ha. Tushunaman. Tirik. Meni kechiring. Hech qisi yo'q. Men juda ham xursandman. Xursandmisiz? Men aytmaysizmi? Kelganingizdan beri bir og'iz ham gapirmadingiz. Gapirsangiz-chi, mum tishlaganmisiz? Oxirgi xatingiz 1942 yil 20 fevralda kelgan. Nahotki 10 yil ichida 1 ellik xat yozish shunchalar qiyin edi. Gulbahor.
Zaksen Hausen lageridagi baraklarda hammasiga pochta qutisi o'rnatib qo'yishgan deb o'ylaysanmi? Yoki Sibir lagerlaridagi barcha daraxtlarga telefon apparatlari o'rnatib bosib qo'yishganmi? Xat o'qiysanmi? Kechiring meni. Men senga ishonaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kadir'im, eşiğini aç. Eşiğini aç dedim. Ya kaçak. Selamun aleyküm. Ha, uhluyotken miydin? Ha, bu... Tınçlıyım ha. Menge kara. Kiyinip çık, ben bile gidesin. Ha? Başına götür. Kotib respublikaning birinchi rahbari emas edi. Lekin uni mavqei juda baland edi. Xo'sh, ulgurdikmi? Hali vaqt bor. Rim. Salom o'rtoq Qodirov. Salomatmisiz o'rtoq Qodirov? Nima tanishmisizlar? Yo'q, shunchaki gospitalda birga yotganmiz. Qani bu yoqqa o'tiringlar. Moskvaga xat yozganmidilaring? Xat? Zavodimiz kollektivi nomidan dohiyimiz o'rtoq Stalinga xat yozgan edik. Demak, yozgansizlar. Nimaga bundan meni xabarim yo'q? Biz haliga o'rtoq Stalinni Ulug' Oktyabr bayrami bilan tabriklamoqchi edik. Axir millionlab odamlar u kishiga maktub yozadi, hatto bolalar ham. Xada, axir o'zingiz dohiyimizga tabriknoma yuboringlar deb aytgandingiz-ku. Men? Ha? Esimda yo'q. Ochig'ini aytinglar. Hech kim ustidan arz qilmadinglarmi? Yo'q, xudo asrasin. Nimaga endi? Hozir shaxsan o'rtoq Stalin qo'ng'iroq qiladilar. Agar ular zavod haqida yoki respublika haqida biror yomon gap aytsalar, shu yerning ustiga ikkala vinni pechaningni otaman. Suv izdan mumkinmi?
Alo. Salom o'rtoq Mishirikov. Ha. Albatta. Salom. Yaxshimisiz o'rtoq Stalin? Salom. Respublikada ishlar qalay? Rahmat o'rtoq Stalin. Paxta hosili nima bo'ldi? Paxta yetishtirish plani 8.2% oshig'i bilan bajarildi, o'rtoq Stalin. Sizning respublikangizdan doim ko'nglim to'q bo'lgan. Rahmat o'rtoq Stalin. Sog'lig'ingiz yaxshimi o'rtoq Stalin? Siz o'zingizni sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Zavod vakillari yoningizda? Zavod direktori? O'rtoq Piskunovmi? Yo'q. Qodirov. Ha, u ham shu yerda. Xo'p, o'rtoq Stalin. Tez. Yaxshimisiz, o'rtoq Qodirov? Men yaxshimisiz deb so'rayapman. Salom, o'rtoq. Yosif Vissarionovich Stalin. O'rtoq Qodirov. Men zavod kollektivining xatini o'qib chiqdim. O'rtoq Piskunovga kommunistik salomlar. Ha? Ha? Direktor Piskunov mu? Chaqirayman? Yo'q, u kishini bezovta qilmang. Men siz bilan gaplashmoqchiman. Bir haftadan keyin Moskvaga keling. Xayr, o'rtoq Qodirov. Xo'sh. O'rtoq Stalin nima dedilar? Ular men bilan gaplashmoqchilar. Menchi? Men borishim kerak emasmi? Yo'q. Men qarab, sen oting nima edi? Menga aytyapsan, pochcha? Oting nima deb so'rayapman? Abdusattarman. Dakka. Eshitaman. İdoringda hamma shunaqa molmi? Tushunmadim. U pok sovet mehnatkashlariga qo'pollik qildi. To'nka. Iya, Lutfiyev. Eshitaman. Qurolni topshiring. O'rtoq polkovnik. Axir o'zingiz bular bilan pachaklashib o'rtoqlardan kechirim so'rang. O'rtoq Piskunov. O'rtoq Qodirov. Meni kechiringlar. Bu shart emas, bilaman. Sizning ishingiz shunaqa. Chiqib keting. Axir men ularni urmadim, so'kmadim. Nimasi duq buni? Sizni mashina kutyapti. Yo, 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 o'zim piyoda ketaveraman. Maylimi? Xayr, o'rtoq Qodirov. Xayr. Siz esa yo'laydi kutib turing. Meni qarayim. Har holda sendan kattaman. Xo'sh. Hello. Yoshsan, demoqchiman-da. Nimagadir 19 yoshimda urushga ketayotganimda hech kim yoshsan demagandi. Bor yo'g'i xotini mukasi. Absattor. Men uni avvalgi Nukusga yuboraman. Bir sovug'ini yeb kelsin. Keyin ko'ramiz. Ha? O.
O'zing bilasan. Sen ishlaringga aralashmayman. Albatta. Salom Umar. Do'stim. Seni Varshavada halok bo'ldi deyishgan edi. Tirik ekansan. Xo'sh, qalaysan, Nastyona qalay? U qaytishimni kutmadi. Yo, sen tushunmading. Adashim halok bo'lgan ekan. Qora xatni unga keltirishibdi. O'qishi bilan oq, yuragi yorilib, olamdan o'tgan. Sen nima? Boshqa? Yo, uylanmadim. Hozir nima ish qilyapsan? Smersh orqali ko'tarildingmi? Hozirgi kunda respublika militsiya boshlig'iman. Buyoqqa kel, bolam. Bolam, mana bu tumorni bo'yningga osib olgin. Yo, cho'ntagimga solaman. Ha, mayli. Stalin bobang Mahmud onalarni yoqtirmas ekan. Bizni ishxonamizda o'ris xotinining rasmi bor. Ne boltay. O'rta polkovnik, vagon tayyor. Chamadonni oling. Xo'p bo'ladi. O'rtoq Qodirov. Uchinchigami? Ha, uchinchiga. Sizga nima kerak bo'lsa, provodnikka aytavering. Ichkilikdan tashqari. Qanaqa ichkilik? Yo'l tilayman, o'rtoq Qodirov. Meni ishdan olishsa kerak. Agar meni qamoqchi ekanligini payqasang, bir amallab xabarini ber. Oilam bilan ajrashishga ulguray. Men hech narsani tushunmayapman. Yaqinda hammasini tushunasan. Thank you.
Salam Boris Petrovich. Yaşınız? Salam. Kocayın kalay. Orta mı yani? Ortak Kadirov, ortak Stalin sizin kutu yaptı. Ulan savallarına anak ve kısa cevap verin. Stalin mahmadanları yaktırmaydı. Bilemem. Ayım ayıt ödüler. Sizga nima bo'ldi? Kechirasiz. Hayajonlanib ketdim. 44-yildan o'rtoq Rim bilan smirishda xizmat qilgansiz. Xuddi shunday. U haqida nimalar deya olasiz? U meni do'stim edi. O'limdan qutqargan. O'zbekiston kompartiyasining birinchi kotibini qanday tavsiflaysiz, o'rtoq Qodirov? Bilmasam. Men u bilan shaxsan tanish emasman. O'rtoq Qodirov. Bugundan e'tiboran siz respublikangizdagi Davlat xavfsizligi vazirligining maxsus vakili etib tayinlandingiz. O'zbek tilini, milliy odatlarni yaxshi bilganingiz sababli o'rtoq Rimarlenga yordam berasiz. Va uni me'yordan chiqishiga yo'l qo'ymaysiz. U esa o'z navbatida sizni mahalliychilikka yo'l qo'yishingizdan to'xtatib turadi. Hamma hujjatlarda ikki kishining imzosi bo'ladi. O'rtoq Qodirovni va o'rtoq Rimarlenni. Bulardan birortasining imzosi bo'lmasa, bu hujjat kuchga ega bo'lmaydi. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Uylanganmisiz? Yo'q. Nimaga? Urush bo'lgan edi. Urush allaqachon tugagan. Savolim bor edi. Zavod nima bo'ladi? Eshitaman. O'rtoq Qodirov yotoqxonaga joylab, unga barini tushuntirib qo'ying. Xo'sh, o'rtoq Qodirov. Omad tilayman. Sen moshinaga boraver. Xo'sh. Meni so'radimi? Yo'q. Olib ketgani keldingmi? Sizga savolim yo'q. Hozircha yo'q. Uchinchi bo'lim boshlig'i mayor Rudakov. Oltinchi bo'lim boshlig'i mayor Murodov. Birinchi bo'lim boshlig'i kapitan Ayropitan. Kechirasiz. O'rta ofitserlar, bugundan e'tiboran polkovnik Qodirov o'z xizmat vazifalariga kirishadi. Hammangizga ruxsat.
Oyijon, zerikmayapsiz mı? Men yaxshiman. Lekin qachon uyga qaytishim hozircha noma'lum. Ha. Oyi. Voy. Voy balam! Voy. Umarjon balam! Keldingmi Umarjon, aylanay balam. Seni kutaverib ko'zlarim to'r bo'lib ketdi-yu bolaginam. Ay, Risolat! O'g'lim keldi. Aleykum assalom. Qarang. Bo'pti, men boray. Qayoqqa? Uyga bora qolay. Mayli. Voy. Amboy bolaginam keldi-ya. Ha, kiyimlaring ham o'zingga juda ham yarashibdi-ya. Voy bolaginam. Umar, katta odam bo'lib ketibsan. Mana bular shifrlar. Bu respublika rahbarlarining ro'yxati. Mana bular esa shaharning strategik plani. Tintuv paytida topildi. Savoling bo'lsa so'ra, hammasini aytaman. Yo'q, Matveyev, sendan hech narsa so'ramayman. Nima? Sen Matveyevsan, Simakov emas. Tushunmadim. Hammasini tushundim. O'lyapman! Boshirvordi-yu. O'lyapman. Nima bo'ldi? Masxarabos, tur o'rningdan. Nimaga cho'zilib yotibolding? Urma, nachalnik! Endi zaharni surgi doriga almashtirib qo'ydik. Endi bir hafta tirraqi bo'lib yurasan. O'rta mayor, qo'lni bog'layman? Keragi yo'q. Qo'shib bo'pti. Lekin men marhum otam uchun rus armiyasi general uchkarra Georgiy kavaleri Pyotr Alekseyevich Matveyev uchun qasos oldim. Otasi uchun qasos olganmish. Seni umuman oting bo'lmagan. Onang oddiy fohisha bo'lgan. Uni jazmani so'yib qo'ygan. Bu yolg'on, nachalnik. Yolg'on emas. Esingda bo'lsa, haqiqiy Matveyev sen bilan birga bolalar uyida tarbiyalangan. U terlamadan o'lgan. Sen uni ismini tinchgina o'zlashtirib olgansan. Urush paytida nemislarga asirga tushib, Abwehr maktabida o'qiding. Keyin amerikaliklarga sotilding. Baribir hech narsa qilolmaysan, nachalnik. Moskvaga, Lubyankaga yuborasan. Men hali ko'p narsani bilaman. Jajavani, olib chiqib keting uni. Tur. Bo'lmasa hozir o'ldirib qo'yaman. Ko'rdingmi? Biz bekorga xalqqa nonini yemayapmiz. To'g'ri. Bilmadim, otasi professor ekan. U qizni yaxshi taniysanmi o'zi? Bir marta uchrashganman. Shoshma. Senga ma'qul bo'lsa, burningni qashiysan. Agar yoqmasa, quloqingni, xo'pmi? Uylanadigan
qayerda tug'ilganimni bilmayman. 2 yoshimda ota-onam ochlikdan o'lib ketishgan. Sebzordagi bolalar uyida katta bo'ldim. Rafakni tugatganimdan keyin NKVD oliy maktabiga kirdim. Mana. 2 soat oldin bolta bilan urishgan. Kallasi deyarli uzilgan. Bolta bilan bir urishda kallasini uzgan. Qochib ketmagan. Menimcha miyasi joyida emasmi? Bolamni ko'rmadingizmi? O'g'limni ko'rmadingizmi? O'rtoq ofitserlar, vaziyatni tushuntiring. O'zingiz kimsiz? Men damkomman. Damkom bo'lsangiz, bu yerda o'lib yotibdi-yu, siz qayerda yuribsiz? Do'qqimi, oyog'imga bir qaragim. Oyog'ingizni qayerda yo'qotgan sota? Oyoqlarim Berlinda aylanib yuribdi. Bo'pti, men ketdim. Qabul kuni ertaga. Nega to'xtading? U kelyapti. Agar u gul sotib olsa, men unga uylanaman. O'rta balkonik tinchlikmi? Ey, menga qara, seni nima ishing bor? Hayda aravayni. Hamma hujjatlarni tayyorlab, keyin menga axborot. Salom aleykum. Yaxshimisan? Tushundingmi? Men hozir, yarim soatda qaytaman. O'sha kunlari bizga bir shifokor ayol ustidan arz tushganida. Tekshirib ko'rsam, quruq tuhmat ekan. Buni ustiga o'sha ayol Umarning ammasi bo'lib chiqdi. Boshlig'i qani? Tepada. Shifokor stomatolog, fanlar nomzodi Normurodova Fotima Sobirovna qayerda? Rahmat. Unga yaxshilik qilaman deb uni oddiy hamshirani lavozimiga o'tkazgandim. Axir u mushak bilan ishlaydi. Bilasiz-ku, bizda nozik odamlar davolanadi. Bir narsa chiqib qolmasin degandim. Ko'nglim bo'shligi qursin deb tavba qildim. Odamlarga shunaqa yaxshilik qilaman deb shunaqa bo'larkan-da. Yo'q, ishdan bo'shatdim. Militsiya suhbatidan o'tganingiz hisob. Boshqa hech qaqqa bormang. Ishga shoshyotdim. Men bora qolay. Sog' bo'ling. Umar. Forming juda yarashibdi. Rahmat. O't, o'tay. Jetsimi? Nima? Optashi! Yo'q, joyiga kelib qo'y. Yechim olmaydigan bo'lsin. Bir olib tasha, bir qilib qo'y, tovba. Hammasini kelishib qo'yganman. Ertadan boshlab ishlashingiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
Yettinchi bilan o'lang. Yettinchi qo'rg'oshin gapiryapti. Direktiva olindi. Menga qarang, opa. Siz tushunmadingiz. O'g'lingizdan so'rang. Rogovni u o'ldirdimi? Hop. Rogov, sen o'ldi. Ma. O'ldirdimi? Ha, yana nima deyapti? Yo'q. U umuman boshqa odam ekan. Yana qanaqa odam? U haligi nima edi? Ko lo me yetsa ekan, umuman boshqa odam ekan-ku. O'sha odam buni sinisini Sinisini o'ldirgan ekan. Keyin uni onasini otib tashlagan ekan. Ha, o'sha Kolomeyd bularni qishlog'ida nemislarga xizmat qilgan ekan. U politsiya bo'lgan ekan. Bu molxonaga yashirinib, keyin o'rmonga qochgan ekan. Tinchlan. Nima? Siz bu bolani? Ha, tushundim. Bu o'gay bolam. Buni men o'zim xleb zavodda ishlayman. 42-yil 30 ta yetim bolani urushdan olib kelishuvdi. O'shanda bittasini asrab oldim o'zim. Shu qurbim yetmasdi. Uzr, yuragim kasal. Bo'lmasam hammasini olardim. Shunga bu hali yosh bo'lsa, bolamni qo'yib yuboringlar. Odam o'ldirgan, qanday qilib qo'yib yuboramiz? Butun hayotini barbod qildi. Kechirasiz u. Bechorani. Yaqinlarini nemislar otib tashaganda sizlar qayerda edinglar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima? Tuni kun o'sha ishxonangda yotib qolsang, ha bitta o'zim o'tiramanmi? Ha qo'rqamanda, zerikaman. Mayli xola, o'g'lingiz ham keldilar. Men boray. Voy, boraqa bolam. Xayr. Xayr. Borib kuzatmaysanmi? Ko'chalar qorong'i bo'lsa, mana chiroqim lipillab o'chay deb turibdi. Hey, bor, qayib turavermasdan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jasir gap ekansiz, ey. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum. Qizimni kuzatib qo'yganingiz uchun sizga rahmat. Yakka yagona sevimli qizimni kuzatib qo'yganingiz uchun katta rahmat. Hammayli, men bora qolay. Xo'p. Acha boy ishmaysizmi? Abdu rahmat, xayr. Ketdik. Dadajon, u ishxonasida qanday yurishni ko'rsataymi? Raz, dva. Raz. Nima qilyapsan, uyatsiz? Raz, dva. Ukam-ku? Umar!
ukam. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Uyga 3 marta o'tgandim. 3 safar ham uyda ekansan, ishda ekansan. Ha, oyim aytdilar. Ahvollar qanaqa? Yaxshi. Ishlayapsizmi? Ha. Sen mana uni qaragin. Kanada yirik boshoqli qishgacha daminami. Bu bug'doyni bizda eksa bo'ladi. Bizni qishgacha deydi. Hosili 1.5 barobar ko'p bo'ladi. Men atayin mana u yerlarga sinash uchun ekkanadim. Tajriba qilib ko'rdim. Ha bugun borsam ertalab ular tirik. Eshityapsanmi? Tirik. Esimdan chiqay debdi. Jiyanlarimga berib qo'yarsiz. Apelsinku. Bizning kolxozimizda boquvi yaxshi. Qo'y uka. Biroq eshitib qolmasin. Sog' bo'ling. Rahmat ukam. Kelib tur. Xo'p. Nima? Siz meni o'lgan xotinimga o'xshar ekansiz. Shoshmay qaqib ketyapsiz. Men harbiy odamman, chiroyli gapirishni bilmayman. Qisqasi siz menga yoqib qoldingiz. Siz menga umuman yoqmadingiz. Buni qarayu. Yoqmaganmishman. Zo'rim bor, zo'rim yo'q. Nima ham dirdim? Shoshmi. Ha? Sizga she'r o'qib beraymi? Ha? Mayli. Faqat teskari qarab turing. Ugurli. O'shay, bo'pti o'zim. Men haqimda o'ylama yomon, qahri qattiq bevafo zamon. Ochlik berding mayli deganman, yo'qlik sening zalin deganman. Ha, roziman, bariga tayyor. Ichki yutdim bor faryodimni. Faqat ayla maqsading oshkor, qaytar qurbon itqodimni. Umrim uchun so'radim nima? Faqat qalbni aytishga imkon. Ne bo'lmoqda sezim, jimgina. Yerga qarab turasan zamon. Menimcha bu ajoyib she'r. Menimcha esa bu dahshat. Ota-onamni xalq dushmani deb 38-yil 58-chi modda bo'yicha otib tashlashganini eshgach, do'konam Inna Lesnyanskaya yozgan bu she'rni. Meni bolalar uyga yuborishgan. Siz qayerda ishlashingizni bilaman. Meni unuting. Nima qilish kerak? Bilmayman. Kim bandit? Professor Ahmedovmi? Yoki yozuvchi Saidahmatmi? O'z uyini, bola-chaqasini tashlab, banditlarni uyasiga boradimi? Odamlar, 34-yildan buyon uxlashmaydi. Mashina ovozini eshitib qolsa, tuni bilan mijja qoqmay chiqishadi. Bizni hurmat qilishmaydi. Bizdan qo'rqishadi. Bu turgan gap. Men boshqa narsani so'ramoqchiman. Moskvadan qaytganingdan beri tez-tez jinoyat sodir bo'lgan joyga chiqyapmiz. Har holda shoh bilan mirshab teng emas-ku. Menga qara. Meni ota-onam
oddiy dehqon. Sen esa umuman yetimsan. Qachondan beri shoh bo'lib qolding? Men vatanim uchun jang qildim. Qon to'kdim. O'z xizmat burchimga sodiq qolib, xalqimizni tinch totuv yashashini ta'minladim. Lekin ba'zida menda savollar tug'ilardi. Hoy Mahmudov. Sekinroq, bu yerda odamlar yashaydi. Siz menga tushuntirib bering. Nega? Yarim tunda hech kimga bildirmasdan turib kirib kelib, Frantavikni o'yini xuddi qaroqchilarday og'zab qotdik. Siz ichkariga kiring, kiring, kiring deyapman sizga, kiring. Kiring. Vijdonli odamlarni qamagandan ko'ra, o'g'ri mutahamlarni qamasalar ham bo'lmaydimi? Yovlardan qo'rqasizlarmi? Abdurahmon aka. Men ham urushda jang qilganman. Qolaversa men ham hech narsadan qo'rqmayman. Ammo lekin mana gazeta. Avgust oyi 1951-yil. Ba'zi bir yozuvchilar ijodida g'oyaviy gijgijlash kayfiyatlari haqida. Men sizga nima? Yozuvchimanmi? O'qiganman bu bo'xtonni. Axir maqolada Zoir Rahmon qamalsin deb yozilmagan-ku. Qani sud, qani prokuror? Lekin sizlarning kasbdoshinglar, ular 3 kishi. Troyka. Zoir Rahmon qamoqqa olinsin deb talab qilishyapti. Politlar. Ularni hamkasbim deyishga or qilaman. Unda nimaga Zoir Rahmonni oqlab jamoat nomidan xat yozmadingiz? Yozganman. Mana. Lekin kecha qo'l qo'ygani yo'q. Hamma qo'rqadi. O'z uyida pisib, och qornim tinch qulog'im deb yashashni xohlashadi ular. Men bo'lsam hech narsadan qo'rqmayman. Chunki ikkita o'g'lim urushda halok bo'ldi. Xotinim ko'r bo'ldi. U ham o'tgan yili olamdan o'tdi. Bu dunyoda men hech kimdan qo'rqmayman, tushundingmi? Hayotim tugab bo'lgan. Mana, ishonmasang qara. Mana qara. Terim qolmagan. Hamma yog'im ochiq. Qo'ying. Mana. Foydasi yo'q. Kim bu yerda boshliq? Mana. Xotinim bilan ajrashgan to'g'risida guvohnoma. O'sha yillari men o'ylanib qoldim. O'g'ri, poraxo'r, qotil qamalishini bila turib jinoyat qiladi. Lekin umuman begunoh inson qamalayotganida uni ahvoli ne kechgan ekan? Dadasi! Dadajon! Hey! To'xtanglar! To'xtanglar! Meni yomon ketinglar! Otamayot! Bu yoqqa. Bu yoqqa o't. Yig'lama, yig'lama. Bo'ldi. İloj bo'lmadi. Uzr. Allohning irodasi. Kimning irodasi? Kechirasiz, o'rtoq polkovnik. Nima qilib turibsan? Bilasanmi Utigenovni nima uchun otishgan? Sendan oldingisini aytyapsan? Ha. Xalq dushmanlariga loqayt bo'lgani uchun. Bir narsa demoqchimisan? Ha!
Men raport yozmoqchiman. Boshash haqida. Juda yaxshi. Lekin chekistni ishdan bo'shashi uchun ikki sabab bo'lishi mumkin. Birinchisi qahramonlarcha o'lim. İkincisi Amerika, İngiliz, qolaversa Yapon razvedkasi agenti ekanligiga iqror bo'lishi. Safsata bu. To'xtang. Bir narsani unutmang, o'rta polkovnik. Barcha ayblov hujjatlarida ikkimizning imzoyimiz turibdi. Asabni chiniqtirish kerak. Amaki, nimadan xafasiz? Xavotirlanmang, hammasi o'tib ketadi. Umar aka, nega milisa bo'lgansiz? Boshqa ish qurib qoptimi? Bir odam iltimos qilgan edi. Yo'q deya olmadim. Umar aka, boyadan beri bitta mashina bizni kuzatib yuribdi. Faqat orqaga qaramang. Yurishda davom etamiz. Qo'liga tushding-ku. O'rtoq polkovnik, sizni qo'rqlashni polkovnik Rim Marlin buyurdi. Qarindoshlaring bormi? Xolam bor. Yaxshi xizmatlaringiz uchun ertalabgacha bo'shsiz. Sizchi? Bajaring. Xo'p bo'ladi. Risolat. Nima? Bormayman. Bu pistolet dedi. Oho. Og'ir ekan. Oting. Yo'q, otmayman. Qo'rqmang, otavering. Niyat qilib qo'ydim. Otishni bilmayman, otmayman. Ot. Umar aka, yordam beringlar. O'ldirib qo'ydim. Yordam beringlar, Umar aka.
Hazırlaştım. Başarıyım kursun. Ahmak. Korkup gittim o. Hazırlayın. Bugün yok şeker soğuk. Var yok al. Ayın mı yuvarayım mı? Uyum yapar koyayım. Salomatlikleme, orta polkovnik. Volna, vaziyatı tüşüntürün. Orta polkovnik, Borbayev todas kolga alındı. Beş tas öldürüldü, yedi tas hıbısı alındı. Talafatlar. Ben talafatları soru yapman. Mayor Udakov. Na! Dedi bana. Orta polkovnik. Mayor Udakov ular içge, birinci bol kırıp orada. Дядя Ваня. Бурбаев отып койды. Дядя Ваня. Мені кешірейін. Хайван. Ультраман. Бура. Чалимейні келтір. Бура. Düşmanlarına bana şuna kalak kaydım. Ruhsat edin. Kırın. Ben Yugoslavya'da bulgen ben. Burası Titan'ı körgen ben. Uyam yaman rahbar yemez o diye baktı. Şu yapıge, Nizam Hocaev ise. Ortak Stalin kim yakışıyor, kim yamanlığını senden yakışı bile deyip avaz nöçede. Devam etivereyim mi? Devam etivereyim. Hop. 25. günü içmedi. Nizam Hocaev içkendi. Hazır ki peyde front ayıklarını hiç nerse bilen çöçtü bu meydi. Ular frontta bilesizler bakana kadar neselerini görgen diye peyde. Uziz frontta bu gen misiz? Yok. Lekin ben arızı yazgen ben frontta yetişeceğim. Menge karayın Torayev. Sizge bunun nima keregi bor? Hamma yoqda düşmanlar? Jinoyat sodir bo'lsa militsiyaga qo'ng'iroq qilish kerak. O'tchisi o't o'chiruvchilarga. Siz nimaga odamlarga yig'voq qilasiz? Men o'zim. Partiya hushyorlik deydi-ku. Ha, hushyorman degin. Agar men seni hozir tuhmat uchun
urkalarning yoniga tiqsam, hushyorliging o'sha yerda juda ham qo'l kelardi. Soqchi? Yo'q, tushundim o'rta polkovnik, yozgan qo'llarim sizsin. Qorayni o'chir. Rahmat. Rahmat. Bu nima? Menga qara, ey. Hayxotda dalaga bug'doy ekishga kim ruxsat berdi, a? Axir uch oy bir tashlandiq yer bo'lsa. Nega o'sha tashlandiq yerga paxta ekmading? A? O'rtoq Kostinka, tabiatning o'zi respublikamizni paxta yetishtirishga mo'ljallab yaratilgan joy deganlar, a? Hey, sen Qodirov, o'rtoq Kostinkani qishloq xo'jaligini bilmaydi deb o'ylaysanmi? Ahmoq bo'lsang-chi. Bu siyosiy jinoyat. Savsada boslar, qovoq yeyalar. Senlarga ko'rsatib qo'yaman hali. Ukamni oldiga boraman. Maqtib turibsan, yur. Qayerga keldik? Hozir bilasan. Meni shu yerga, Zoir Rahmonning uyiga ko'chirib olib kelish shartmidi? Axir o'zimiz 6 yilga qamadik-ku. Umar, raznaryadka bor. Endi bu uy MGBga tegishli. Sen uylanishing kerak. Bu ham raznaryadka bo'yichami? Yo'q. Xalq dushmanini qizi bo'lmasa bo'ldi. Men bu yerda yashamayman. O'rta polkovnik, sizlarga maxfiy paket keldi. Bor, bor. Yavaş. Nega? Qanaqasiga? A? Insult bo'lsa nima qipti? U albatta tuzalib ketadi. A? Nega endi u? Sizga nima bo'ldi, o'rtoq polkovnik? Hech nima! Stalin, Stalin, Stalin kasal! A? Ah!
Orta ofitserler! Hamma xonamga kirsin. Ortaq ofitserler. Xalq uchun og'ir kunlar boshlandi. Ortaq Stalin kasar. MGB'nin barcha harbiy qismlari kuchaytirilgan tartibga o'tkazilsin. Partiya va hukumatimiz hammamizga barcha vahimachilik kayfiyatlarini joyida bartaraf etish vazifasini qo'ydi. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Hammaga ruxsat. Следующее информационное сообщение о состоянии здоровья Иосифа Виссарионовича Сталина будет передано в 18 часов по московскому времени. Bu kanakası? Cinni bo'lganmi bular? Meni akam agronom, yana qanaqa agent? O'sha kolxoz raisi to'ppa-to'g'ri Kostenkaga yozgan. U esa CKga murojaat qilgan. CKdan vazirga qo'ng'iroq qilishdi. Bu ishni o'zim ham hal qilardim. Lekin buyruq bor. Mana uni o'qi. O'rtoq Qodirov Stalin tahriridagi VKPBning yangi ustaviga asosan shaxsan R. Qodirovni hibsga olsin. Kimning imzosi ekanini ko'ryapsan? Qachon? Ertaga. Salom o'rtoqlar. Salom. O'rtoq Qodirov eshitdilarmi? Ha, xabar bor. Qanday haddi sig'di bunga? Shunday og'ir kunda-ya? Respublikamizni sharmanda qildi. Bu voqea yanvar oyida bo'lib o'tgan o'rtoq Qodirov. Nima farqi bor, Marjon? Tushunaman. Hozir sizga qiyin. Lekin Rashid Qodirovni biz jazolashimiz kerak. O'rtoq Stalin aytganidek kommunistning aka-ukasi yo'q. Bu ishni aslo orqaga surmang. Men markazga hisobot yubordim. Shu paytda CKni boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Axir o'rtoq Stalin kasal bo'lsa. CK sizning maslahatlaringizga umuman muhtoj emas. O'rtoq Qodirov. Петрович! Umar, menga seni kelganingni aytishdi. Shunga. Yoshimiz o'rta polkovnik. Nimaga siz layapsiz? Choy qaynash qiyin bo'ldi-yu. Nima, kimdir ustimizdan yozibdimi? Zavodni sog'indim, shuning uchun keldim. Yuragim yorilaydi deya ustimizdan shikoyat tushibdimi deb o'ylayman. Aroqingiz bormi?
Nima? Arog'ingiz bormi deb so'rayapman. Shunday oxir kunlarda aroq ichish qanday bo'larkin? Hamma narsadan qo'rqishdan charchamadingizmi? Axir urushda bo'lgansiz. Ko'kragingiz o'rdinga to'la. Unda urush bo'lgan edi. Hozir bo'lsa tinchlik. Bora qolay. Vaqtsiz. Meni kuzatmang. Risolat, meni muhim gapim bor sizda. Oyim uyingizga sovchilikka bormaydilar. Oyingizda mazalar bo'lmayaptimi? Yo'q, sotpa sog'lar, xudoga shukr. Gap shundaki, men boshqa qizga ko'ngil qo'ydim. Meni kechiring. To'xtat. Hali yetib kelmadi-ku. Bu yoqdan 2 qadam. Akam o'zim olib kelaman. O'rtoq polkovnik! O'rtoq polkovnik! Umar, to'xta! To'xta, Umar! Kechir. O'rtoq polkovnik. Nima bo'ldi? Ko'rmayapsanmi? Nimaga kelding? O'rtoq Stalin vafot. O'rtoq polkovnik,
agronomni olib ketamizmi? Toshkentga qaytamiz. Stalin vafot etdi. От Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза. Совета министров Союза СССР и Президиума Верховного Совета СССР. Ко всем членам партии, ко всем трудящимся Советского Союза. Дорогие товарищи и друзья! Центральный комитет Коммунистической партии Советского Союза, Совет министров Союза СССР и Президиум Верховного Совета Союза СССР с чувством великой скорби извещают партию и всех трудящихся Советского Союза, что 5 марта в 9 часов 50 минут вечера кончался Иосиф Виссарионович Сталин.